Do'st bilan obod uying, gar bo'lsa u vayrona ham. Do'st qadam qo'ymas esa vayronadir koshona ham. Ey do'st, boq oyog'ingni ostiga, qo'ymagil oyog'ing tikonlarni ustiga. Bu dunyo shundayin o'tkinchi bir dunyoki, do'st deb sir aytmagin dushmanlarning do'stiga. Ha, erta tongda Shohimardondan uyg'onish ochig'i mazza. Mana bu tabiatni ko'rish ham juda mazza. Ikki narsa og'ir men uchun asli, ikki narsa uchun yo'q menda bardosh. Biri dushmanimning qahqahasi-yu, biri do'st ko'zida miltillagan yosh. Qarang, saharlab odamlar tizimi endi choyga shoshilishyapti ochig'i. Lekin mana bu jimjitlik, mana bu sakinat. Jim turaman, eshitib ko'ring. Qarg'ani qag'illashini emas, chug'urchuqlarni eshiting. Mening onkimni keltiryapti. Juda mazza sakinat. Bir lahzaga muhrlandi.